G'azo kasal bo'ladigan joy emas. Nora Muhammadning o'pkasi va jigari bilan urushdan avval muammosi bor edi. Oylardan beri davom etayotgan ochlik va munosib tibbiy muolaja yo'qligi bois uning ahvoli yomonlashib boryapti. Qizim qimirlay olmaydi, deydi uning onasi. Unda kamxonlik bor. Doim uxlaydi va darmonli oziq-ovqat yo'q. Bir necha chaqirim uzoqda, chegaraning Misr tarafida yegulik mo'l ko'l. Yuk ulovlari to'la oziq-ovqat. Isroil ichkarisidan ham ko'proq yordam kelishi mumkin. Faqat bunga isroilliklar izn bersa. Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson haqlari bo'yicha mulozimi Volker Turkka ko'ra, Isroil ochlikni urush quroli o'laroq qo'llayotganiga ishonchli dalillar bor. Look. When it comes to humanitarian Qarang, insonparvarlik yordamlariga kelsak, Isroil bosqinchi kuch o'laroq insonparvarlik yordami yetkazishga mas'ul. Agar bu yordam kutilgani kabi tez belgilangan miqdorda va yusunda yetkazilmas ekan, jiddiy savollar yuzaga chiqadi. Yes, very serious questions are raised. Keling, ochiq bo'lamiz. Aybdor Isroil, shundaymi? Isroil juda muhim bir shaklda aybli, ha. Albatta, siz, Isroil, biz aybdor emasmiz. Biz yetarlicha yordam beryapmiz. Bunga Birlashgan Millatlar Tashkiloti va Hamas aybdor degan qarashda ekanini bilasiz, shundaymi? It is absolutely clear. Hamas va boshqa qurolli guruhlar 7 va 8 oktyabrda qilgan ishlari aqlga sig'mas. Xalqaro insonparvarlik va inson haqlarining o'ta yomon buzilishi edi. Ayni vaqtda Isroilning shafqatsiz hujumlari, urush uslubi, javob zarbalarining qanchalik mutanosib ekani savollarni o'rtaga chiqaradi. Savollar deyapsiz. Hamas masalasida shubhasiz deysiz. Isroil borasida shubha bormi? Siz doim niyat nima bo'lganini isbotlashingiz kerak. Ammo aytganim kabi, ommaviy jazo va aytaydan qamal qilish urush jinoyati va bunga shundan kelib chiqib munosabat qilish kerak. Ijtimoiy tarmoqlarda esa G'azodagi ocharchilik yolg'on degan ma'lumotlar tarqalmoqda. Ibroniyda yozilgan bu izohda G'azoda Isroilning Hayfasidan ko'ra ko'proq kabob bor deyiladi. Isroil esa Birlashgan Millatlar ayblovlarini rad qiladi. Mutlaq bema'nilik, butkul mas'uliyatsizlarcha aytilgan gap. Isroil Amerika va dunyo davlatlaridan G'azodagi begunoh odamlarga berilayotgan yordamni qabul qilmoqda. Buning ko'pi urushni uzaytirishga ketadi. Sizningcha G'azoda qancha begunoh inson bor? Men bu yerda raqam keltirmayman, ammo aytmoqchi bo'lganim shuki, 70% dan ortiq g'azoliklar 7 oktyabrdagi qirg'inni qo'llab-quvvatlagan. Demak, ular begunoh emas. Hamasni qo'llab-quvvatlayotganlar boshqacha fikrda. Ular dushman. Men dunyo bo'ylab do'stlarimizga bizning strategik maqsadlarimizni dastaklayotganlari uchun rahmat deyman. Ammo ular sizning amalga oshirish uslubingizni yoqtirishmaydi. Shunday emasmi? Ajab bo'pti. Biz urushni oxiriga yetkazamiz. Biz Hamas terrorchilarni o'ldirish uchun hamma narsani qilamiz. Tinch aholini imkon qadar kamroq jabr yetishini ta'minlashga harakat qilamiz. G'azoda insoniy halokat bo'layotganiga doir dalillar rad etib bo'lmaydigan darajada. Isroilga xalqaro bosim kuchaymoqda. Bo'g'imlar shishi, teri kasalliklari, ocharchilikdan paydo bo'layotgan dardlar alomatlaridir. Bu bolalar kasalxonaga qadar yetib kelishdi. 1 milliondan ortiq g'azoliklarning aksariyatida esa bu imkoniyat yo'q.